Davom etamiz. UZ Textil Expo Kuz 2022. Shu nomdagi to'qimachilik va moda sanoati xalqaro ko'rgazmasi 7 mamlakatdan 120 dan ortiq mashhur kompaniya va brendlarni o'zida jamladi. Toshkent to'qimachilik haftaligi doirasidagi ushbu tadbirni sohadagi so'nggi tendensiyalar, rejalarni muhokama qilish, yangi hamkorlarni topishda yaxshi imkoniyat deyish mumkin. Markaziy Osiyo va jahon to'qimachilik sanoatining so'nggi yangiliklari, kalava iplaridan tortib tayyor mahsulotlar va aksessuarlar, o'rin olgan ekspozitsiyalar, modalar namoyishi. 7 mamlakatdan 120 dan ortiq tekstil kompaniya va taniqli brendlar, soha mutaxassislari, tadqiqotchilar, biznes vakillari ishtirok etayotgan ko'rgazmada to'qimachilik va tikuv trikotaj sanoatida xorijiy hamkorlar bilan o'zaro foydali bitim va kelishuvlar, shartnomalar imzolandi. Ko'rgazma mahalliy va xorijiy kompaniyalarning o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalarini o'rnatish uchun yaxshi imkoniyat. Bugun 2-chi kun bo'lishiga qaramay, pavilyonning o'zida bir qator shartnomalar imzolandi. Xususan 100 tonna viskoza xomashyo tajriba tariqasida endilikda Buxoro to'qimachilik klasteriga olib kelinadi. Men Indoneziyadan keldim. Biz viskoza ishlab chiqaruvchi kompaniya hisoblanamiz. Kecha to'qimachilik sammiti vaqtida O'zbekistonning tekstil mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha istiqboldagi rejalari haqida ma'lumotga ega bo'ldim. Xususan 3 milliard dollardan ortiq eksport. Bu juda katta ko'rsatkich. Shartnomaga kelsa, kelajakda natijaga qarab uning muddati uzaytiriladi. Ya'ni hamkorligimiz bardavomlik kasb etadi. Bu korxonamiz ilk boshlaganimizda 100 tadan ortiq odam edi. Hozirgi kunda korxonamizda 800 dan ortiq odam faoliyat yuritadi. Mahsulotlarimizga juda xaridor ko'p. Ayniqsa hozir Yevropa bozorlariga eshiklar ochilgan. GSP Plus benefitsiyariga a'zo bo'lganimiz biz uchun bu juda katta imkoniyat deb hisoblayman. Ko'rgazmada qatnashishdan o'zi maqsad asosan bu xaridor topish. Xaridorlar bilan muloqotga kirishish biz kutganimizdan ortiq bo'ldi. Mahsulotlarimizga asosan yevropalik xaridorlar qiziqish bildirishni boshladi. Polsha va Latviya davlatlari bilan shartnoma imzoladik. Tez orada bular buyurtmalarni yetkazib beramiz. Kunning ikkinchi yarmi to'qimachilik innovatsiyalarga doir mahorat darslariga bag'ishlandi. Tadbirlar ikkita sho'ba yig'ilishlariga bo'lingan holda tashkil etildi. Dunyoning tekstil sanoati rivojlangan davlatlarining bu borada erishgan yutuqlari tajribasi bilan o'rtoqlashildi. Our presentation will consist of presenting. Bugungi taqdimotimizda 30 xil yo'nalishdagi to'qimachilik mahsulotlarini omma e'tiboriga taqdim qildik. Shubhasiz mazkur tadbir biz uchun juda ham foydali bo'ldi. Ko'rgazma pavilyonlarida B2B uchrashuvlar tashkil etildi. To'qimachilikka aloqador qo'shma loyihalarni hayotga tatbiq etish bo'yicha takliflar bildirildi. Ko'rgazmada qatnashayotgan mahalliy kompaniyalar ishtirokchilar umumiy sonining 82%ini tashkil etadi. An'anaga ko'ra, 100 dan ortiq xaridchi kompaniyalar O'zbekistondan to'qimachilik mahsulotlari va xom ashyolarni import qilish bo'yicha o'zbek ishlab chiqaruvchilari bilan muzokaralar olib borishda davom etmoqda.